Assalomu alaykum qadrli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda sizlarga shu mebel ishlab chiqarishda kerak bo'ladigan prisadka stanok, ya'ni o'sha laminat MDF'lerde teshib beradigan polu avtomat, ya'ni yarım avtomat stanok haqida qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz do'stlar. Xo'sh, ushbu stanokimiz Filato kompaniyasining stanogi 2020-yil yozda olib kelindi. Hozir dekabr oyi. Ushbu stanok haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, eng katta detal eniga 1.60. Yo'q, uzunligi 1.60, eniga qadar shu 60-70 detallarni teshib beraveradi. Ya'ni standart masalan 100 ta, 200 ta, 300 ta, 1000 ta gacha bo'lgan detallarni nastroyka qilib, ruchnoy tesisi bo'laveradi. Endi asosan bu stanok o'sha standart detallarga moslashgan, ya'ni 200 ta, 500 ta, 1000 ta, 10000 ta detal bo'lsa, o'shanda bitta nastroyka qilib turib teshib yuborsa bo'laveradi. Chunki nastroykasizcha vaqt ko'p olib qo'yadi, shunisi bor. Agarda bir 10 ta, 20 ta, 30 ta bo'ladigan bo'lsa, unda teshishni keragi yo'q. Asosan bu o'sha standart detallarga moslashgan stanok. Mana bu yerda boshqariladi. Ya'ni qaysi motor kerak bo'lsa, o'sha motorni yaqib ishlatilaveradi. Bu yerda o'sha xolasangiz kichkina detallar bo'lsa, ikkitadan teshadi birdaniga. Agar katta detallar bo'ladigan bo'lsa, bittadan teshaveradi. Ya'ni mana bu yerga mana bu magazin xuddi shu yerga qo'yiladi detallar. 18 ta mana bu pachkasi, mana bu yerga 18 ta detal sig'adi. Shuncha zapravka qilib turib, ikkinchi odam narigi tomondan qabul qilib turadi. Hozir videoda oxirida ko'rsataman qanday ishlashini. Xo'sh. Shu stanogimizda 8 ta motor bor, ya'ni pastdan teshiydiganlari 6 ta. Mana 1 2 3 4 5 6 ta. O'sha past tomondan teshadi, 6 ta motorda teshib beradi. Keyin chap tomondan teshadi, ya'ni gorizontalni yon boshma chayqa yotqizdirilib teshiladi. O'ng tomondan teshiladi mana. Hamma yo'g'ini o'sha razmeri hozir nastroyka qilingan. Stanok yaxshi. Narxini 1 million rublga olishibdi, o'sha Moskvadan dostavka qilib berishibdi. Shunaqa stanok tez nihoyatda, agar 2 kishi desa indamay yaxshi kvadrat tessa bo'laveradi, ya'ni ko'p obyomdagi detallar tessa bo'laveradi. Sverlovlar asosan mana o'sha 15lik, 5lik, 7lik, 8lik. Ushbu stanokda hali biz proba ko'rmadik, ya'ni osh-mosh 35lik sverlovlar teshib ko'rganimiz yo'q. Keyin nakolka, ya'ni haligi chuqurligi 3 mm samarez qatirgan nakolka deyiladi. Endi o'sha narsani teshib ko'rganimiz yo'q. Undan tessa bo'lsa kerak, o'zicha o'sha nastroyka qilish kerak ekan. O'rganish kerak ekan. Hozir bizda asosan mana bunga o'xshagan donasi ko'p detallar teshilyapti, ya'ni o'sha 100 ta, 200 ta. Mana hozir teshib bitkazdik. Shunga o'xshagan detallar mana 8lik, 7lik skvozdoy. Mana xuddi shunaqa standart bo'lsa, bir xil razmerda, ya'ni donasi ko'p bo'lsa yaxshi teshiladi. Agar masalan zakaznoy bular bo'lib qoladi, 3ta, 4ta, 5ta, ular unda bu stanokni ishlatishni keragi yo'q. Vaqti ko'p olib qo'yadi. 2 kishi ishlanadi aytdim, bu yerda hozir ikkinchi odam qabul qilib turadi, narigi tomonda birinchi odam detallarni qo'yib turadi. Narxi o'sha 1 million rubl. Do'stlar, kimgadir shunaqa stanok kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, topib berishga harakat qilamiz. O'zbekistonda mana stanokni o'pishib ko'rinishi. O'sha Xitoy bilan Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'lishi kerak. Zapchastlarni olib kelib Moskvada yig'ilyapti, aniq esimda yo'q. Mana shu stanok. Sverlovlari oraliq masofasi 32, har bitta mana bu ikkita sverlov orasi har doim 32 bo'ladi. Bu standart razmer moslashgan. Mana bu upurlarda esa 4 ta upori bor.
olagan razmeringizga qo'yib teshilaverasiz. Stanok oson. STL bo'lsa bir kunda urgan bo'ladi. Mana bu yerdan o'sha detal upori moslashtiriladi. Nechchi kerak bo'lsa, ikkala uporni bir xil qilib qo'yib, oraliq masofani 32 ga qo'shib turib, kerak bo'lsa erib turib qo'yilaveradi. Do'stlar, o'ylaymanki videomiz ma'qul keldi. Yoqsa like, yoqmasa ham like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring.